do'konni tashkil etilishi tarixi. Biz ochig'ini aytamiz, biz kichkinaroq do'kon tashkil qilmoqchi bo'lganmiz. Taxminan 30-40 kvadrat atrofida bir 15-20 xil mahsulot chiqaramiz-da. Ana shu yerda sekin odamlarning fikrini o'rganib, asta-sekinlik bilan mahsulotni ham, o'zimizni ham, dunyo qarashimizni ham, professional yondashuvimizni ham takomillashtirib boramiz degan fikr bo'lgan. To'satdan bizga Xalqlar do'stligi san'at saroyining atrofidan 100 kvadratlik joy borligi haqida ma'lumot berishdi. Biz bordik, joyni ko'rdik. 100 kvadrat joy ma'qul keldi. Endi ozgina vahimaga tushyapmiz. Buni qanaqa qilib to'ldiramiz degan fikr. Endi amallab to'ldiramiz, xudo xolisa. Deb o'ylab turgan paytimizda qarasak, haligi do'konning yonida alkogol mahsulotlari sotiladigan do'kondan bitta odam Shiragayev kelib, men bilan rasmini tushdi. Keyin haligi joyni egalaridan qiziqdim. Bu joy ham sizlarga qarashlimi? Ha, deyishdi. Shu alkogol magazinining o'rnini ham bizga berasizlarmi? Chunki xayolimda Alloh qo'ynimga solgan birinchi fikr nima bo'ldiki, birinchi boshlanayotgan do'kon, birinchi ishingni agar shu xamir sotiladigan, ya'ni alkogol mahsulotlari sotiladigan do'konni yopilishidan boshlasang, inshaalloh yaxshilikka degan fikr o'tdi xayolimdan. Va gaplashganimizda mayli pulni to'lasanglar, olaveringlar deyishdi.